Assalomu alaykum. Bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlari. Ko'rsatuvga murojaat qilishimdan maqsad dasturingizdagi tavba tazarru sahifasi. Chunki men ham shu yigitlar kabi onajonimni o'sha yerlarga borishga majbur qilganman. Xatimni be'tibor qoldirmaysiz degan umid bilan Qo'qon shahridan Rahimjon. Assalomu alaykum. Bu mening onam dasturining aziz muxlislari. Ko'rsatuv avvalda homiyimiz Mina Chini mahsulotlariga o'z minnatdorchiligini bildiramiz. Mina Chini mahsulotlari dasturxoningiz ko'rki, qalbaki mahsulotlardan ehtiyot bo'ling. Assalomu alaykum, Rahimjon aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qiynalmasdan keldingizmi? Chilalada. Yaxshi, rahmat, undog'ishga hammasi. Sizni ko'rsatuvga murojaat qilishingizga nima sabab bo'ldi? Ona to'g'risida oson emas gapirish. Qanaqangi ta'rif berishim, o'zidan o'tganini o'zi biladi deydi-ku. Men uchun o'zim bilishim bo'yicha eng katta zarba onamga berganim 2015-yilda boshimga tosh tushib qolib, o'sha paytda juda katta zarba bo'lganini o'ylayman. Onam meni boshimga dard tushib, nima bo'lganda onam nima qildilarki, qo'yingki men 15 kun ichida topolmay qolganman. Quruq tuhmat orqasidan nima qilishganda ichkariga kirib qolganman. Shu bo'lgan. Xabar berolmagan. Yo'q, men hech kimga xabar bera olmaganman. Hech kimni ogohlantirib ayta olmaganman. Mana shu 15 kunda onam bo'larlari bo'lib hamma narsa tamom bo'lgan. 15 kunda meni ko'rganlarida o'zlarini ketib qolgan. Eng og'ir narsa shu narsa deb o'ylayman. Nahotki o'sha sizni ichkariga olib kirib ketganda biroz onaga. Yo'q, onam izlamagan joylari qolmagan o'sha paytda. Juda ko'p izlab o'zlari nimalarni aytadilar. O'g'lim, sani orqangdan kirmagan teshigim, kirmagan joyim qolmadi. Qaysi nimadan topishni bilmay qoldi. Bu dahshatdi. O'shanda ko'rib, buni orqasidan otam qattiq mazalari qochib qoldi. Onam ancha dardman bo'lib qoldi shuning orqasidan. Yana ham hali o'zlariga bilintirmaydilar. Bilintirmaslikka boshqa qilishga harakat qiladilar, lekin ba'zi yuzlarini bilmayman. O'sha paytda onamda o'zgarish ham katta bo'lgan. Mani bilishim bo'yicha onamda ham o'zgarish katta bo'lgan, juda ham katta o'zgarish bo'lgan. Ya'ni har zamonda opam bilan telefonlashib qolamiz, boshqa qilamiz. Ha, nima qilyapsizlar? Tinchmisizlar? Yaxshimisizlar desam, onam yig'lab o'tirar ekanlar. Balam nima yeyapti? Men shu narsani yeyapman-ku, balam nima yeyapti? U nima qilyapti ekan hozir? Nima yeb ichib o'tiribdi ekan? Lekin Xudoga shukur, bekam ko'z qilib. Shamol qimillatsa ham shu shamolni bolam yetayotdimikan ko'kragiga? Suv ichsalar ham, nima qilsalar ham shu bolam yetib boryotdimikan? Albatta. Demak, Rahimjon aka, unda onangiz to'g'risida ko'p eshitdik. O'zlar bilan bir suhbat qilaylik. Tomoshabinlarga onajoningizni ko'rsatamiz. Qo'qonga yo'l olamiz, Peryamalda. Albatta. Assalomu alaykum. Zo'r TV kanali bu meni onam ko'rsatuvdamiz. Yaxshimisiz, Nasiba opa? Keling. Gullar sizga. Voy. Rahmat. Assalomu alaykum, ko'rishamizmi? Voy, o'xtam. Hozir tushimga qarab turibman. Rahmat. Yaxshimisiz, tuzimisiz? O'z ko'rsatuvni ko'rasizmi? Bilasizmi, shunaqa ko'rsatuv borligini? Bilaman. Zo'r TV kanali bu meni onam ko'rsatuvda. Ko'raman. Yig'lab-yig'lab ko'raman. Qaysi bolangiz murojaat qilgan homiylarimiz asobatini bering. Bu homiylarimiz Mina Chinida. Sizga rahmat. Ko'k choy ichib bizani eslaysiz. Rahmat, rahmat. Rahmat, o'ylamagan ishim. Nima deb chaqirishdi yakshanba kuni ishga sizni? Yo'q, hozir gapirib chiqib keldimki, yakshanba kuni ham ishga chaqirishdi. Nevaralarim shatda edi deb chiqib kelyotdim hozir. Voy, rahmat. Bizani ko'rsatuvga farzandli murojaat qiladi. Nasiba opa, bilasiz, qaysi bolangiz bizani taklif qilgan? Xat yozishadi. Uyda o'tirib olib, Telegramdan xat yozishadi. Qaysi biri chaqirgan? O'g'lim bo'lsa kerak. Boshimdan o'tgan nima ishlar o'tmadi mani boshimdan. Ona hamisha balani himoya qilar ekansiz. Lekin bitta o'g'ilni ishi nihoyatda qiyin ekan. Balamni juda ko'p narsalardan himoya qildim. Mana institutlarda o'qittirdim, bir dona o'g'lim
oliy ma'lumotli bo'lsin, xalqimizga kerakli inson bo'lsin deb harakat qildim. O'qishlarni bitirdi, keldi. Lekin bu hayot inson peshanasiga yozilgandan qochib qutula olmas ekan, taqdiri azalda yozilgan ekan bu narsalar. Shu savollar ham bor ekan. Bu sinovlar bor ekan. Men uchun eng katta sinov. Buni hamisha aytaman. Men umraga ketayotgan paytimda balam tushunmovchiliklar orqasidan, nima orqasidan balam olib kirib ketib qolishdi. Siz umra safari ketayotdingizmi shu? Men o'shanda safarga ketayotgandim. Bag'dan Farg'onaga chaqirishdi balami. Bag'dan meni qo'limda bilet turibdi. Siz umraga borasiz. Dadasi borsalar, o'g'li aytibdi, birga ketishgan eshikdan duo qilib chiqarib yuborganman. Borganda o'sha sud zalidan deyishganda balam aytibdi, onamga ayting, meni deb to'xtab qolmasinlar. Ketsinlar, o'sha yerga borib onam meni duo qilsinlar degan gap bilan balam qolgan, ketishimni ham bilmayman. Ketmasligimni ham bilmayman. Qo'qonda hech kimga indagan yo chiqib ketishimni ham aytmaganman, boshqa qilmaganman. Allohdan so'rayapman, yo'q, men balam shatga kirib tursa, men qanday endi ketaman, deyapman. Alloh meni chaqirib turibdi. Atam Allohning uyini ham ko'rgim, nima bordi, niyatlarim boshqacha edi, nima edi. Lekin dadasi yo'q, borasiz, ayasi, o'g'lingiz tayinlab yubordi, o'sha yerga bor duo qilar ekansiz, degan gap bo'ldi. 3 kun o'tdimi? Ka'baga kirishimizda olib borgan 50 boshimiz aytdilarki, Apajon, hammalaring, hojilar, shatta kiriyotganlaringda, Ka'bani ko'rganingda birinchi niyatlaringni aytinglar. O'sha niyatlaring ijobat bo'ladi, degan gapni gapirishdi. Endi shunaqa hayajon bilan kiryapmanki, shu balamni gapirib olayin, balamni mushkuli oson bo'lsin. Nohaqlik bilan kirib ketdi balam shu joylarga, dedim. Shunday Ka'baga kirib ko'rib turib, Allohim, balamni mushkulini oson qilgin, sendan oshcha narsa so'ramayman. Balam tinch bo'lsin. Mushkulini oson qilgin. O'sha joylarda balam qoldi. Men bakka seni uyini ko'rgani keldim, deb dod deb yig'lab kirib bordim. Umrani qildim. Kechqurun 9 da yetib boruvdik. Bir payt 12 da Telegramda menga dadasi Telegramda yozyaptilar. Gasinsiya kelib o'tirib tursak, ayasi o'g'lingizdan qamoq jazosini olib tashlashdi. Jicha bo'lsa ham haqiqat bor ekan. Ochiqlikda qoldi balangiz, bemalol ibodatingizni qilavering degan gap borib turibdi-da. Buning uchun Allohga beadad, behisob shukrlar aytaman. Shu kunda Alloh menga munosib ko'rganiga, shu kunda ko'rsatganiga hozirgacha shu gapni ko'p gapiraman. Allohning uyida Alloh hamma narsani ko'rguvchi, bilguvchi ekan. Sinovli dunyoda shu bilan sabr borganingiz uchun mukofotini olgansiz. Samolyotdan tushdim. Jiyanlarim kutib olishdi. Endi juda chiroyli qilib qizim boribdi, qizlarim borishdi. Jiyanlarim endi o'g'limdan ham ziyoda qilib kutib oldi, lekin yuragim bir chekkasi kemtik tebaredi, oqtaryapti. Ochiqlikni bergan bo'lsa balam shatda turgandi. Yo'q, ko'rmadim. Uyimga keldim, dod deb yig'ladim. Mehmonlar kelishdi. Haqiqat bor ekan, chiqdi, shunisiga shukr. Lekin sudlanganiga nom olib qoldi-da, men buni o'qishlarda o'qitib, magistraturalarda o'qitib, bitta davlatga kerakli odam. Tuhmat davosida men o'g'lingizni ham buni ko'p ta'kidladim. Oqlanish kerak-ku. Ular oldi jazoasini. Ko'zim bilan ko'rdim, uyimgacha kelishdi. Vaqti kelsa. O'shalar uyimgacha kelib, o'g'lingizni sanatoriyaga jo'nataylik, qo'lingizga pul yo'q dedim. Meni balam oilasini tiklab qo'yinglar, dadasini sog'ligini tiklab qo'yinglar. Eng birinchisi mana shu. Meni balamni hayotini izdan chiqardilaring. O'sha izdan chiqishigacha nahotki siz shu sinovdan kelingiz o'tamandilar. Yoki siz mana boya aytdingiz, mahallani hamma oilani yarashtiraman, o'sha kimni boshiga ish tushsa, kim bir ikki yo'lda turgan bo'lsa, o'zimmi bolamni yo'lga sola olmadim, kelinimni yo'lga sola olmadim. Mahallada haqiqatda hammani oilasini yarashtiraman, lekin o'sha joyga kirganda o'zim vijdonim qiynaladiki, shular ichida o'zimga aytmasa ham, ichida o'ylasa kerak. Shu apa o'zini kelinini ketkizib yuborganu, yo'g'u yashamaydi-yu, biz bunga nima deyishi mumkin deydi. Hamma ayolmiz, hammamizda nima bor, buni tushunaman o'zim ham. Kimin 15 yil noyabr oylarida 169 moddasi 25 moddali orqali
7 yil 8 yil azobidan mahrum qilinganman. Nima jinoyat u? O'g'langan buyumda, ya'ni jinoyatni yashirganligim sababli. Ichki ishlar xodimlaridan jinoyatimni yashirib xabar qilmaganligim sababli, ya'ni o'sha odamni jahl ustida shaytonga har bir yerga borib shu do'p postlading, nima dedi? O'shim bilan qo'shilib o'zimga o'zim yana ham ichki ishlar xodimini urgansiz? Yo'q. Сопротивление ham ichki ishlar xodimlarini hamda 169-chi moddasi 25 orqali bo'lganligi sababli, abdor qilayotganligi sababli jahl ustida. Hozir necha yildan beri? 2,5 yil bo'ldi. U o'rtog'ingiz, sherigingiz o'g'irlik qilganmi o'shanda? O'g'irlik qilib sizga narsa bergan, to'g'rimi? Ha, o'g'irlik qilib, ya'ni shu o'g'irlangan buyumni kelib menga shu o'g'irlangan, faqat shu orzonoq deganligi sababli men orzonoqni sotib olib ichki ishlar xabardor bo'lganligidan keyin bor chaqirishganda men bilmayman deb telefon bo'lgan, noutbuk bo'lgan. Egasiga buyurmagan, sizga buyurmaydi. Necha yoshsiz? 24 yoshda. 20 yoshingizda qamalgansiz, 21 yoshda. 21 yoshda. Uylanmagansiz? Yo'q. Hali uylanishga ham ulgurmagansiz. Kollejda endi bitirdim. Bu yerga kim kelib turibdi sizni ko'rgani? Onam. Onamning chehralari ham ochilib ketdi. Batta yana ham shu onani qadrini bilamiz-da, yana ham bilamiz qanaqa mehr qilgan bizga kerakligi insonligini. Faqat onamiz keladi, boshqa kim ham kelardi. O'shni o'rtoqlaringiz kelmaydi-ku. Ko'chada chiqqandan keyin yurib, ko'rib, ha, qalaysan, yaxshimisan, yo'q. Lekin eng yaxshi joyga oshnalar bilan borgansiz. Shunaqa. Eng ko'p vaqt ularga ajratilgan. Onajoningizga ta'rif bering, qanaqa ayollar Farruh? U kichkinagina, soddagina onada. Nimasi ishonib bitiradigan onada yaxshi. Siz onangiz ham ota, ham ona, ham jigar, ham aka, ham singil bo'libdilar, lekin siz bitta o'g'li vazifangizni bajaryapsiz. Assalomu alaykum ona. Avvalom bo'lmasdan juda ham kechirim so'ramoqchiman. Qilgan gunohlarimni, shu aytganlaringizni qilmagan ekanman shu paytlarda. Xudoga shukr, mana endi ko'zim endi ochildi endi. To'g'risi, siz orzu qilganingizdek yigitga bo'lishga harakat qilaman, ayajon. Qilgan gunohlarimdan qattiq afsusdaman. Men sizga shukraman, ayajon, meni kechiring iltimos. Pushaymonman qilgan ishlarimdan. Rahimjon aka, hech o'ylaysizmi, masalan, har bitta xatolar, zarbalar, qaysir gunohlarimiz yuvilish uchun beriladi-da? Sizning boshingizga bu ishlar nimaga tushdi, nima deb o'ylaysiz? Mana o'g'il bola bo'lib, erkak kishi bo'lib tan olasizmi? Qaysidir qilgan gunohlarimiz sababli deyman. O'ylaymanmi? Bu sinovlar hammasi qaysidir joydagi qilgan gunohimiz borki, bu berildi bu jazo. Alloh bundan ortig'ini ham berishi mumkin edi. Bundan og'irini ham berishi mumkin edi. Lekin baribir nima bo'lganda ham Xudoga shukr deymiz. Shukr qilamiz. Shuni anglab yetganimizdan o'zi ham katta bir o'zimizdan baxtimiz. Ha, albatta. Keyingi qadam tashlashlarimizga, bir keyingi qarorlarni qilishga sababchi bo'ladi. Ha, shunaqa ekan. Hayotda oqaran tanirgansan odam. Ajrata oldingizmi do'st dushmanni? Do'st dushman. Bunaqa payt bo'lmadi. Nihoyatda bu narsani men o'zimga o'zim anglab yetdim. Hani yonimda kunda yuradigan do'stlarim, og'onlarim hammasi yo'q. Yo'q bo'lib qoldi. Men o'ylab qarasam, ota-onam qoldi, o'zimni jigarim qoldi. Boshqa hech kim qolmagan ekan. Onam ko'p aytardi, o'g'lim do'st qilishda adashma, adashma. Ko'zingni och, nima qilgansan? Ona dirkan. O'rtoqlar hammasi yaxshi, mana o'g'illar hammasi yaxshi, bir-biridan yaxshi derkanmi? Yo'q, afsus bu xato ekan. Hammasi xato. Tushunib. Onangiz har birta shunchaki gapirgan gaplari ham haqiqat. Ha, albatta. Va bizni bugun mana hozir tomosha qilayotgan o'sha ayniqsa 16 yoshdan deylik, mayli, sizning yoshingizgacha bo'lgan barcha muxlislarga shu narsani ta'kidlab aytamiz, ayta olamiz. Ota-onadan boshqa do'stlik yo'q. Yo'q, yo'q. Bu narsa 36 yoshmisiz? 36 yoshda shu gapni gapiryaptilar. Ota-onadan boshqa do'st topib bo'lmas ekan bu dunyoda. Men bu narsaga o'zim amin bo'lib guvoh bo'ldim. Topib bo'lmaydi. Ota-ona ekan. Eng sizni yaxshi kuningizda ham, yomon kuningizda ham ani nima qilayotganda pulingiz bormi, yo'qmi, faqat ota-ona ekan do'st. Hali yo'q bo'lsa ham, mayli kel bilan bir-birining nonini yegin deydi.
Lekin boshqa paytda do'st birodarlaringiz kelmasa uni yegin demas ekan. Foyda istaysa lekin, foyda istaysa hamma siz orqangizdan yuradi. Hammaga kerak bo'ladi. Foyda istaymay qolgan paytda hech kim kerak bo'lmay qolar ekan. Juda ham ko'p ko'rsatuvlar ta'kidlayman, xatolarimizda ham hikmat bor. Demak, siz elingizdan o'tkazib olishingiz kerak edi, do'st dushmaningiz. Ha. O'tkazdirishimiz kerak edi. Nasib bo'lsa, o'g'lingiz sinab olibdilar. Do'st dushman kim? Shunda ajralib qol, elingizdan o'tdi hamma dedilar. Sizcha sizda qanaqa bo'ldi bu jarayon? Kimdir kuladi, u ha, kim kimsiz, kim bilan bolasiz? Chunki o'sha erkalaganlaringiz ham ko'rgan odamlar, mana bitta o'g'il ish shunaqa deb rahmi kelgandan, achingandan ko'ra kulganlar ko'proq bo'ladi. Bo'ldi, hammasini sinadim. Ko'rdim hammasini. 500ga qarab bitta gapirishar ekan, orqangizdan boshqa nima, hamma yoqda ko'rdim. Men ham bala bunaqa bo'lsin deganim yo'q edi. Achig'im kelganda bir gapirib olaman, urushib olaman. Endi ona ekanman, baribir to'g'ri bo'lsin deymanda, dod duvaraman. Nimaga sen shunaqa qilib o'zi boshimchalik qilib chiqib ketib qoldingmi? Chiqib yuribsan, nima qilyapsan deb qo'yaman. Yana o'zimga o'zim aytaman. Yana ona ekanman. Ona kechirimli ekansiz hamma narsaga. Vaqti kelsa o'g'lim aytgan, "Ayani men meni ikkita qilmagansiz. Men bittaman." degan vaqt. O'sha ayniqsa o'sha paytlar ichkarilarda o'tirganlarda bilingan ekan-da. Bu narsa bitta o'g'illilari, orqalaridan hech kim kelmagan. O'kukan bo'lsa kelardi deb. Shunaqa. Yaxshi kuningiz o'rtoqlaringiz ko'p bo'lar ekan, o'rtoqlaringiz okukada turar ekan. Lekin yomon kuningizda onangizdan boshqa, jigarlaringizdan boshqa hech kim qolmas ekan. Rahimjon aka, onajoningizga tez-tez dil izhor qilib turasizmi? Sizniki dardlariga darmon bo'ladi-da. O'g'il bolasiz. O'g'il farzandlarni onani boshqacha yaxshi ko'radi. Bitta o'g'illarniki umuman yer ko'kka ishonmaydi. Yo'q, aytamiz. Bexijolat etishingizni qarang, yumush. Kam. Nega? Juda ham kamdan kam aytar ekanman. Aytaman, ba'zi bir paytdalik uyda yolg'iz o'zimiz qolganimizda onam deb bag'rimga bosib nima qilar ekanman, o'ylab ko'rsam. U ham ko'p emas ekan. Nega o'g'liga qiyinmi bu narsani aytish? Hayronman o'zingizga. Unda sizda hozir shunaqa imkoniyat. Sizni haqqingiz ko'proq ekan. Kameralar qarab, xuddi onajoningizni ko'ziga qaragan. Onajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Qanchalik darajadaligini men sizga tasavvur qilib aytib bera olmayman. Qanaqa darajadaligini ko'zlaringizdan ma'lum. Bu yerga faqat sizni rohatingizni rohatda ko'rib, yaxshi joylardan, xonadonlardan qiz olib berib, sizga baxtingizni ko'rib yursalar, ko'p-ko'p davralarni rohatini rohatda ko'rib yursalar ilohim. Assalomu alaykum. Onajon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat. Bergan tarbiyangizga, nonstizga Allohim rozi bo'ling onajon. 100 yoshlarga kirib yuring. Nima unday deysan? Tinchsan? Rahmat bolam, sog' bo'l. Senim doim baxtingda to'lagin, yaxshi kuningni ko'ray. Alloh bilsin. Men sindan ömrümde ahirge çatı atımın bana. Rahmet anacan, sağ olun. Ben lezzetine veremem. Opa simgele etken bak kızla. Alo, assalamu aleyküm. Aleyküm assalamu aleyküm. Anacan, yakışı mısınız? Yakışı, rahmet yakışı. Opa yakışılır mı? Sizi cüleyem yakışı kuramam. Allah'ım, benim sana yakışı kuramam. Onun sınır için yürüp ben dünyada. Xafa qilgan bo'lsam kechirasiz. Yo'q, bolam, ona xafa bo'lmayman, bolam. O'pdim, onajon. Onajon. Assalomu alaykum, onajon. Va alaykum assalom, baxtiyorjon, yaxshimisan, bolam? Siz yaxshi ko'rasiz. Qayerdasan? Men seni sog'indim. Siz yaxshi ko'raman, sog' bo'ling. Bolalaringizdan qaysi biri ko'proq dil izhori qiladi sizga?
yaxshi ko'rishim tez-tez aytib turadi. Chunki o'g'lingiz ham aytdilar-da, men onamni shu paytgacha yaxshi ko'raman demagan ekanman. Ta'oldiladi. Shuncha boshlariga ish ko'rsatib, shuncha qiynasaman. Qiynasaman shu gapni aytmayman. Gap aytmagan ekanman dedilar. Deganlar qatta aytganlar, o'sha yerlarda borsam, onajon meni kechiring. Men sizni, siz bu ishlarga loyiq inson emas edingiz. Sizga loyiq o'g'il bo'lalmadim men, ona. Deb dotib yig'ladi, nima qildi? Meni kechiring siz. Siz bu joylarga keladigan inson emas edi, gapirdi. Sen ham shutlarga munosib emas eding degandir so'sh. Men dedim, sen bilan men shu niyatda o'qitib, shu niyatda seni shu joylarga keladi o'ylamadim. O'qishda yurganda ham Buxoroda har kun telefon qilardim. Har jumada shatan Anjon Buxoro poyezd o'tardi. Albatta provodniklargacha oziq-ovqat topib chiqib berar ekanman. Qanaqa ini ekanman deyman. Yo bu bola qiyinchilik ko'rish kerakmi deykin deyman. Qiyinchilik ko'rsatmasdan shunaqa qilib qo'ydimmikin degan savolni beraman o'zimga. Ko'p berar ekansiz. O'zim beraman bu savolni ko'p. Nasib va hozir surprizlarimiz davom etyapti. Intervyuni shu joyda tugatamiz. Aziz tomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Onajonimizga esa sovg'alarimizni taqdim qilishda davom etamiz. Sevimli san'atkorimiz, vodiy ahlining eng sevimli san'atkorlaridan onalar haqida bir chiroyli qo'shiq kuylab taqdim etgan mashhur bek kelganlar. Hozir onajonni taklif qilib, ular uchun bu qo'shiqni ataymiz. Hozir Nasiba opa. Nasiba opa, keling. Sovg'alar taqdim etishini davom ettiramiz. Toshkentdan sizga san'atkorimiz kelganlar. Mashhur bek. Voy. Xursandman, xursandman. Xursand, rahmat. Gohida yiqildim, gohida turdim. Sevgidanam, do'stanam, bir baraka kuydim. Dedingiz jon bolam, saqlama dildam. Mehrni narxi yo'q, do'stlarning soni. Minnatli bo'larkan o'zganing noni, lekin ota-onangga kelmaskan maloli, buzlab qolma yo'qotgach hidlab ro'moli. Mehribonim ona, beozorim ona, beg'uborim ona, onajonim ona, mehribonim ona, beozorim ona, beg'uborim ona, onajonim ona. Nomarddan ulfat qilib, boshimga kulfat qilib, davlat ketganda oldim kimga kimligim bilib, kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar, andishasiz yurganda ortimdan g'ibat qilib. Nomarddan ulfat qilib, boshimga kulfat qilib, davlat ketganda oldim kimga kimligim bilib, kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar, andishasiz yurganda ortimdan g'ibat qilib. Boshim toshga tekkanda chekkanim nadama, Tangridan erta-yu kech so'ragan menga omad. Ona, duolaringiz sabab omad quchog'in ochib, davru davronim keldi yo'qchiliklari qochib. Aslida siz ekansiz mening baxtu omadim, quyoshdek porlab turing, boshimda nurlar sochib olam olam. Oy dog'i barmikan oshiq sog'i, oq ko'p ekan qiynog'i, kimga aytayman? Yor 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 dedim, senga men zor dedim, sen esa o'tarsan ey so'z demay jim.